Obunachilar, bugun biz Miltiq modi bilan. E, bu qayoqdan keldi? Men har sizga olayotgandim-ku. Kirib ko'ruvdim, videoni boshlashimdan oldin yo'q edi. Ye! Dahshat narsa berar ekan. Ya, tufli berdi bizga. Tufli. Oyog'i nazaga o'tmasin deganda. O'zbekdan o'zbeklar tufli beradi. Non berasiz desam, tufli deydi, tufli. To'rt bor ekan, to'rt. Ana somon bor, birinchi o'maramiz somonlar, to'g'rimi, Oqsan? Kim bizda miltiq berilgan birinchida. Granata tashlaylik bittaga. Ye. Zo'rga emas shunisiga. Zo'r, zo'r. Voh! I, qani bomba? Nima bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Inglizlar boya ustiga tushib ketgan bo'lsa kerak. Shuda hech qayer portlamaydi-yu. Bittanki golem bachani quvish kerak. Yoki uni yo'q bo'lib qolganmi? Yo miltiqimizni borligini bilib qochib qolgan. Aniq kuchli bo'lganimizda qochib ketadi. Har doimgidek. Bironta miltiqni ko'tarib kelsang, qochgani qochgan. Obunachilar, zo'r narsa aytaman sizlarga. Aytaymi? Video uncha qiziq bo'ldi. Video oddiy biz выживание miltiqli. Sizlarga parkur qilib beraman undan oldin. Somon blokda. Kim rozi bo'ladi? Hamma ha desa, faqat bitta ajratib. Bo'ldi. Mana ko'rasizlar, mening parkurim dunyoning eng zo'r parkuri. Qayoqdan sakrang? Bu somon drop emasmi? Shu somon dropda nima buning nomi? Haydrop. Bal Blade drop. drop. Bal. Ye, dron bu. Urib tushiradi. Ye, ikkita ekan. Baxtga uzoqdan o'tolmayapman. Qochib qolma. Emas ekansan, Hasan. Yo, yurganda qarayman. Ko'ring. Qanchadan bo'yladim. Qarama tushdi. Buni o'lik undan oldin chopamiz keyin. Ye, Uxlab. Uxladi-yu Hasan. Hasan sen Ya! uxlabdi-yu. Bo'ling, lo'q bo'lmadi unchaga. Va nihoyatgina Hasan uni olding. Nimani oldim deganim. Oqshom qilayni hammaga qiziq bo'lmayapti. To'g'ri topdimmi? Ha, hardcore'da. Ye, to'xtab tur. Normalda-ku hardcore'da. Mana shu kip qilib qo'ying. Endi baxtinglar ushadiganlar chiqsin. Nahoy. Mana birinchi bizda ikkita mehmonimiz. Ga. Bitta o'qqa ham yaramaysan. O'ynashma. Ga, o'ynashib o'tirma. Kalxat kelyapti. Kalxat qani? Ya'ni uchadigan kalxatmi? I? Fantomku. Yo'q, ular zombi kalxat. Ye, kirib ketmanglar. Uyg'otsam kirib boryapti. Yo'q. Menimcha suving. Ha, fizika qonunlariga ko'ra aqlli bo'lsalaring tushuninglar. Bu oddiygina suvga portlash va Kichkina suv zombisi bu kam uchraydigan narsa. Suv bilan u aralashganda Bitta videoda balki quruqlikda suv zombisi qimirlab ketyapti-da yotib. E, shunaqa Po'xoy bizga. Kim ekan? Kel bu yoqqa. Vuh, qasi bor ekan. Qasrga borma, u mening qasrim. Uni men qurgan edim. Baxki nahu. Nimaga hammang shlyapa kiyib olgansan, tongni bilasanmi? Birga bir bo'ldi. Ana uni mergan ketib qolibdi-ku. Ye, kep o'tirma, merganman. U yoqqacha bormaydi baribir. To'g'ri merganman-da, har bir merganlar qiroliman deb yozib qo'yish kerak. Asan merganlar qiroli deb yozib qo'yishini. Bu narsa to'g'rimi? Xafa qilding meni. Eh, hasi, ha. Ha, u nima? To'liq full броня da full gold enchantment bilan sehrlangan oltin kiyimdagi skeletmi? Skeletlar Suyak qiroli. Ye, o'lmadi. Ikkitada. Ha. Jo'shmadi. Qirolingdan ayrildi, yana toji ham tushdi. Faqat tojini yasa. Hasan o'zi merganlikda shundanchi, yo'q. Pastda. U kamonda. Toji tushdi, toji. Toj. Ye tushdi. Ay. Ye, sehr yalmog'iz. Bu menimcha boyag'i qirollikning qiroli bo'lgan bo'lsa kerak. Skeletda lekin bizda miltiq borligiga kuchimiz yo'q. Rostdan ham agar oddiy Ye bilin. Tepagacha kuching yetadimi? Yalmog'iz qirolning yalmog'izi bor ekan, skelet qirolning afsungari. Afsungarni Hardcore. Bu narsalar bugun men ish nima yig'arkanman? Shuncha men uni bir deganda cho'pib ketaman, u esa kuchayadi. Dilapazga ham Uka joni ko'p ekan-u. O'qiyapti. Ko'rna ikkitaga ham yetmaydi. Hasan ko'rdingmi sehrli damlama? U shunchalik kucha. Ye, Sehrli baxti. damlama броня larni sehrlab Kuchayma, qo'yadi. Kuchayma. Qora afsunga. Uni yordamchisi menimcha. Menimcha o'ldiradi. Keyin zarbasi. Men o'ldiradi. U o'ldiradi. Ke dedim bu. Unda nima tushdi hozir? Undan ham toji tushdi butun. Nima? Hammasi u qish qirolligida Qish qirolimi dedim. Ketdik. Ana u qishloq qirolligi mening qirolimcha. Ye, mana shuncha. Menimcha uning vaziri sehrgar. Ye, Uni hammasini vaziri bormi? Yalmog'iz ana o'zining qishloq vaziri. topildi. Ketdik, yana bitta qirollar bilan uchrashib kelamiz. Oqshom qida zerikyapman. Ikkita toj bor ya, asli bizda. Tunda anchani kiyib ol. Qishloqni qishning. Obunachilar ko'rdinglar, men qirollar cho'p ketdim. Ye, buni men ayiq deb o'ylabman. Ye, quyon edi. Meni oqshom qil. Yo'q, yo'q. Ikkinchisi night. Unda sal cho'ziladi. Bombani ham ushlab nimagadir zerikdim. Mayli, hozir hani ularni portlatib beraman. Ye, hamma ishi bor. Shu yoqdan chovib beraman. Men hech bo'lmasa. O'yinni chopasanmi? Ketib qoldi. Yetmadi o'qing. O'qing kuchsiz ekan. Endi yetsa kerak. Ketib qolyapti. Ana endi ketib qolmagani uchun o'ldi. Bitta narsa aytaymi? Men hani quyoncha granata bilan chopaman. Buf de. Yeah! IQ 5 million-ku buning. Portla. O'l. Yeah! Ye, IQ. Joni ketdi xolos. Nima deyman? U sezmadi meni yerdaga kirib qolgan. Yes. Ye, skeletlar qirolimi dedim yana. Bunga Snowy. Yo'q, bu yog'i esa kim? Ye, esa. U nima edi? Oddiysinikida. Boshda o'lsin. Nahol. Boshla o'lsin. Ye, o'ldirolmaydi. Bir Yo'q, boya шляпа si bor, шляпа si. Ketdi, bomba otaverik, o'zi o'lib ketadi qachon. Ye, portla. Portla endi. Bandi. Ana, yes. Ichida narsalar qolib ketibdi. Yo'q, bu qirol emas, ana. Bo'q ekan, ha, ana bo'q turibdi. Bo'q. Kirib qoldi. Bo'q tutib granatalar bilan. I don't know men bachari chiqdim. Bam! Bo'q! Hozir bo'qqa otib beraymi o'sha bo'qqa? Bu o'lmaydi ana bunchada. Ham. Bam de. Bo'q chopildi. Missiya bajarildi. Menga ber. Ana bo'qni chopib beraman. Chi? Qishi. Sen bu zigirjani pul olmaysan bu yerda. O'sha joyda degandim. Yep. Hasan, men sehrimni ishlataman, ber. Mening sehrim butun dunyoni bo'ysundiradi.